dunyoga o'zining gilamlari va uchqur otlari qolaversa, bo'ri bosar itlari bilan mashhur mamlakat bu Turkmaniston sanaladi. Mazkur mamlakat tabiiy gaz ko'pligi bo'yicha yer yuzida mavjud davlatlar ichida 4-chi o'rinda turadi. Jahon mamlakatlari ichida kommunal to'lovlar umuman bo'lmagan davlat ham aynan Turkmaniston hisoblanadi. Shu singari Turkmaniston haqidagi siz so'ragan eng qiziq ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Turkmanistonda davlat tili turkman tili hisoblanadi. Turkmanistonning milliy pul birligi manat sanaladi va uning eskisi va yangisi hozirgi kunda bir vaqtning o'zida muomiladadir. Endi eng qizig'i Turkmaniston davlat gerbi 2003 yildagina qabul qilingan ekan. Bu mamlakat aholisi yer yuzida ot go'shtini iste'mol qilmaydigan yagona xalq hisoblanadi. Chunki Turkmanistonda har yili aprel oyining so'nggi yakshanbasi mamlakatda ot bayrami o'tkaziladi. Bu davlat aholisi otlarni juda qadrlaydi. Buni esa davlat gerbidan ham bilish mumkin. Turkmaniston gerbida otning surati bor. Do'zax darvozasi nomini olgan gaz chiqadigan chuqurlik Turkmanistonning eng ko'p sayyoh tashrif buyuradigan maskanlaridan biridir. U yerdan chiqayotgan gaz 1971 yildan buyon to'xtamay yonib turibdi. 1948 yilda hozirgi Turkmanistonning poytaxti sanalgan Ashxobod shahrida juda kuchli zilzila sodir bo'ladi. O'shanda zilzila paytida Ashxobod aholisi ichidan 110 ming kishi qurbon bo'ladi. Ashxobod shahri hozirda mazkur mamlakatning poytaxti sanaladi. Bu so'z tarjima qilinganda esa diqqat qiling, sevgi shahri ma'nosini berarkan. Turkmaniston bayramlar soni bo'yicha ham dunyoda 1-chi o'rinda turadi. Bu davlatda bayramlar soni bir yilda tasavvur qiling 33 ta ekan. Turkmanistonda sabzavotlardan sanalgan qovunga ham boshqacha mehr bilan qarashar ekan. Buning isboti o'laroq 1994 yilda Turkmanistonda bayramlar safiga qovun bayrami ham qo'shilgan ekan. 2001 yilgi Turkmaniston hukumatining qonuniga ko'ra chet ellik fuqaro turkmanistonlik qizga uylanmoqchi bo'lsa, tasavvur qiling, davlat g'aznasiga astronomik miqdordagi summa 50 ming AQSh dollari to'lash kerak. Ashxobod shahrida dunyoda yagona bo'lgan gilamlar muzeyi mavjud bo'lib, u yerda yer yuzidagi eng katta gilamlardan biri saqlanadi. Endi faktni keltiramiz. Mazkur muzeydagi eng katta turkman gilami 1941 va 1942 yillarda ishlangan bo'lib, uning kattaligi 193,5 kvadrat metrni tashkil etadi. Keyinchalik esa, ya'ni 2001 yilda yer yuzidagi eng katta turkman gilami yasaladi va u Ginnesning rekordlar kitobiga kiradi. Uning kattaligi esa 301 kvadrat metr bo'lib, u 1200 kg og'irlikka ega ekan. Turkmaniston o'zining otlaridan boshqa yana eng sifatli vinosi bilan ham dunyoga mashhur ekan. 2008, 2010 va 2011 yillarda o'tkazilgan xalqaro ichimliklar tanlovida ushbu mamlakat vinosi 1-chi o'rinni egallagan. Bunga sabab qilib esa mutaxassislar o'ta issiq iqlimda o'sgan uzum navini ko'rsatishgan ekan. Turkmanistondan baliq va baliq mahsulotlari olib chiqib ketish mumkin. Bu mamlakat baliq va baliq mahsulotlarini juda ko'p ishlab chiqaradi. Turkmanistonda Osiyodagi eng katta ko'llardan biri Sariqamish ko'li bo'lib, u davlat ehtiyojlariga ishlatiladigan 65% baliq mahsulotlarini yetishtirib beradi. Shuningdek, Kaspiy dengizi ham ushbu sohada Turkmaniston iqtisodiyotiga ma'lum miqdorda hissa qo'shayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Eng yaxshi ma'lumotlar oldindan.